Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Hammasi tarang, olifta, bo'lmag'ur ayollar edi. Oyim ularning birortasiga ham o'xshamasdilar. Bir necha marta oyimga bu haqida aytganimda, agar men hozir ularning orasidan ketsam, rosa mening g'iybatimni qilishadi. Shuning siz ham birortasi kelmay qolsa o'shaning g'iybati. Salgina pul deb yana boshim baloga qolib yuradi. Mayli. Keyin-keyin ular bilan aloqani uzaman derdilar. Oyim ularning g'iybatidan qo'rqardilar menimcha. Xo'sh nima qilibdi? Bir ikki gap qilib keyin tinchishardi. Oyimni yo'ldan urgan o'sha Laylo menga biron yomon gap aytmagan bo'lsa ham, o'sha ayoldan nafratlanaman. Chunki uyimizga ola ilonni o'sha olib keldi. Bizning boshimizga tushgan shuncha kulfatlarning sababchisi ham o'sha ayol. Unga Xudoning boqqan balosi yo'qmikin? Qachongacha unaqalar kulib, bizday g'arib yetimlar yig'lab yurishimiz kerak? Ozoda xayol surib, xayolidan o'tgan fikrlarni qog'ozga tushirardi. O'ylab, ruchkaning uchini tishlab, yarim kechgacha nimalarnidir yozdi. Dilorom opa o'zini uxlaganga solsa ham, Ozodaning ko'nglidan o'tgan fikrlarni juda aniq tushunardi. Ozoda uxlagani yotgach, sekingina yostig'i ostidagi kundalikni olib o'qidi. Va hayratdan yoqa ushladi. Bu gaplar 16 yashar qizning gaplari emasdi. Hayotni ancha tushungan, turmushidan ma'no izlayotgan bir insonning qalb kechinmalari edi. Dilorom opa boshini chayqab qo'ydi. Bechora qizgina, hali bu ko'rganlaring holva, oldinda seni nimalar kutmoqda? Sen hozir ayni sevish, sevilish yoshidasan. Nega biror marta sevgi so'zini tilingga olmading? Nahotki sevilishga arzimasang, sevib, sevilib yurganlar ham sendan ortiq odamlar emas-ku. Dilorom opa Ozodaning dardlarini tushungani uchun ham unga achindi. Biroz beparvoroq bo'lsang-chi, haqiqat izlaganlarning boshi doim g'alvada. Sen biroz yolg'onchiroq, biroz yomonroq bo'lsang-chi, yomonlarning doimo pichog'i moy ichida, haqgo'ylarning tomog'ini esa doim suyak yirtadi. Biroz quvnoq, biroz aldoqchiroq bo'lsang-chi qizim. Dilorom opa sekingina kundalikni joyiga tiqib uxladi. Tongda Ozoda tiniqib uyg'ondi. Xonaning bir burchagida Dilorom opa yerga xalatini yozib namoz o'qiyotgandi. Unga biroz qarab turib, xayolidan ming xil fikr o'tdi. Jinoyatchi, 3 marta qamalgan ayol ham Xudoga ishonarkanda, Xudodan nimalar deb iltijo qilarkin bu ayol? Meni kuchliroq, jasoratliroq, o'ktamroq, yomonroq qilgin dermikin? Bu ayolga achinaman. Lekin buni ham o'z haqiqati bor. Men buni angladim. Hayotda zo'r bo'lib yashash kerak. Agar zo'r bo'lib yashash qo'lingdan kelmasa, mag'rurlikni yig'ishtirib, birovlarning oyog'ini yalashinga to'g'ri keladi. Shu sababli bu ayol zo'rvonlik bilan nom qozongan. Bu ayolga yaqinroq bo'lganim yaxshi. Chunki unga yaqinligimning menga katta foydasi bor. Yana ancha-muncha xayollar surdi. Bularni yozsak, bir kitob bo'lish tayin. Nonushtadan keyin Dilorom opani sudga olib ketishdi. Menga omad tilanglar. Ilohim, tezroq uyingizga qayting. Og'ir jazo yozishmasin. Sizga omad tilaymiz. Dilorom opa Ozodaga kulib qaradi. Yana uning ko'nglini sezdi shekilli. Meni izlab top. Ismimni aytsang, turmaning iti ham taniydi. Dilorom opani sudga olib ketishdi. 3 marta jinoyat qilib, umri turmalarda o'tayotgan ayol sajdaga bosh urib qilgan jinoyatlariga kechirim so'radimikin? Axir unga turma uyday bo'lib qolgan-ku. Uyda hech kimga buyruq bera olmaydi. Bu yerda esa laqmalarga hukm yurita oladi. Ishlarini qildira oladi. Birozdan keyin Ozodani ham tergovga olib ketishdi. Sevara tongda uyg'onib nonushta tayyorladi. Ertalab ochil dasturxon atrofida nonushta qilgach, birin-ketin hamma tarqaldi. Turmush o'rtog'i katta bolalar bilan maktabga jo'nadi. Sevara kichik bolalarini ergashtirib bog'chaga. Ertalab soat 8 bo'lmasidanoq ish o'rniga yetib keldi. Ichki ishlar bo'limining boshlig'i uni kabinetiga chaqirib, yangi lavozim bilan tabrikladi. Bosh tergovchi o'rnida faoliyat topshirishini ta'kidladi. Kabinetning kalitlarini berdi. Sevara o'ziga berilgan xonaga kirib, derazalarni ochib,
xonani shamollatdi. Birozdan keyin derazalarni berkitib, konditsionerni ishlatib yubordi. Avvalgi bosh tergovchi erkak bo'lgani sababli xonadagi jihozlarning joylanishiga e'tibor bermagandi. Jihozlarning o'rni ko'ngliga yoqmay, o'rinlarini almashtirdi. Buning uchun ukasiday bo'lib qolgan azamatni chaqirishga to'g'ri keldi. Yana bir militsioner bola yordamlashib, yarim soatga qolmay, xona boshqacha husn oldi. Salobatli kabinetga aylandi qoldi. Sevara G'aniyevna, Qodirovaning ish tugay deb qoldimi? Yo'q, bir haftalarda tugatsak kerak. Azamat, siz Shuhrat Boboyevning pasportidagi rasmni kattalashtirib, diska klubga olib boring. Balki yoshlar tanishar uni. Ma'lumotlar uning narkotik savdosi bilan shug'ullanganini, o'zining guruhi borligini bildiryapti. Tekshirishimiz kerak. Iloji bo'lsa bugun tushgacha borib aniqlab keling. Keyin qishloq xo'jaligi bilim yurti yigitlariga ko'rsating. Ular tanishadi bunaqa kazzoblarni. Nega endi tushgacha? Bugun ertalab boshqa ishlarim bor edi. Boshqa ishlarni keyinga qo'ying. Soat 3 ga Laylo Mustafoyeva kelishi kerak. U kelguncha qo'limizda ma'lumotlar bo'lishi kerak. Bo'pti. Boshliqning yoniga kirib chiqqach ketaman. Sevara Ozodaning jinoyat ishi to'plangan papkani olib, yana bir boshdan o'qiy boshladi. Aslini olganda qizda gunoh yo'q. Ozodaning o'rnida bo'lsam, men ham qarab turmasdim. Ajratishga urinardim. Sho'rikka xalaqit qilishga urinardim. Ozodaning bu harakati o'ng'aysiz chiqqani uchun ham jinoyat sodir bo'lgan. Choynak bilan yelkasiga tushirish kerak edimi? Choyga kuyib o'zi bilan o'zi bo'lib qolardi. O'lmasdi. Jinoyat ham sodir bo'lmasdi. Ammo unda Shurik Dilnozni o'ldirishda ayblanardi. Xo'p, Shurik, uning yashash joyi Xorazmda. Biz tomonlarda propiskadan ham o'tmagan. Demak, davlat ishida ishlamagan. U bu mayda, chakana ishlar bilan shug'ullangan bo'lsa kerak. Yoki biratola Layloning sotuvchisiga aylangan. Laylo o'zi hamshira bo'lgach, unaqa kuchli dorilarni bilsa kerak. Bir hafta avval bo'lgan voqea esiga tushdi. Bir yigit o'z singlisini zo'rlagan. Qiz maktab o'quvchisi. Tergovda yigit bir odamdan dori olganini, chin erkaklar bu dorini ichadi degani uchun ichganini, o'zini boshqara olmay qolganini aytgandi. Bunaqa dorilar sotuvda sotilmaydi. Balki retsept bilan qat'iy nazorat ostida tekshirib beriladi. Bunaqa dorilarni qay yo'l bilan toparkin u ayol? Tushgacha jinoyatning ancha-muncha yo'llarini o'ylab chamalab ko'rdi. Birortasi ham ko'ngliga yoqmadi. Soat 3 da Laylo kelish kerak edi. Sevara Azamatga telefon qildi. Ish bitdimi? Qachon bo'limga kelasiz? Boryapman opajon. 15 minutda bo'limda bo'laman. SPTU, Medkollej, Pettexnikum uchalasida ham bo'ldim. Barakalla. Tashqaridagilarga Laylo kelsa, Sevara G'aniyevna band. Kuting. Sizni qabul qiladi denglar dedi-yu, Azamat keltiradigan ma'lumotlar haqida o'yladi. Azamat eshikni taqillatib kirdi. Sevara G'aniyevna, 50 dan oshiq talaba bilan gaplashdim. 15 tasi bu odamning tungi klub, diska klubda dori sotishini tan oldi. Qolgani qizlar bunaqa voqeadan bexabar ekanliklarini aytishdi. Sevara Azamat bilan suhbatlashib turgan paytda navbatchi Laylo Mustafoyevaning tergovga kelgani, kutayotganini xabar qildi. Bo'pti, keyin davom etamiz. O'sha bolalardan qog'ozga yozdirib oldingizmi? Tushuntirish xatiga o'xshatib. Albatta, opa, sizning shogirdingiz bo'laman-u, ishni chala qilarmidim? Ofarin. Endi ma'lumotlarni qo'yib ishingizga boravering. Men u ayol bilan gaplashishim kerak. Uni qancha sayrat olsam, ozodaga shuncha yaxshi bo'ladi. Opa, shu qizchaga ko'nglingiz tushib qoldi-yo. Kulishdi. Achinyapman ukam. Iqtidorli qiz ekan. Kelajagi porloq. Birgina xato deb turma umriga tamg'a bo'lmasin deyman. Qilingan jinoyat fakt. Uni inkor qilib bo'lmaydi. Dabdurustdan uni ozod qilsangiz, sizga gap tegib qolishi mumkin. Unda, to'g'ri aytasiz. Bu yog'i ham bor. Sevara biroz o'ylanib qoldi. Baribir uni turmaga jo'natmayman. Zo'r qilsa ishimni olishar. Prokuraturaga qaytarman. Men shunday ozod qilayki, mana man degan tekshiruvlari, qoralovchilari ham g'ing deyolmay qolsin. Bo'pti, kutib qolishmasin. Azamat xonadan chiqib ketdi.
Birozdan keyin militsioner Layloni Sevaraning kabinetiga olib kirdi.